Bugun Termiz Davlat Universitetida bitiruvchi talabalarga diplom topshirildi. Termiz Davlat Universitetining tarix, axborot texnologiyalari, arxitektura, fizika, matematika, xorijiy filologiya, maktabgacha ta'lim, jismoniy tarbiya, kimyo texnologiyalari, pedagogika, san'atshunoslik, rus filologiyasi, iqtisod fakultetlarida tahsil olib, 2020-2021 o'quv yilida o'qishni imtiyozli diplom bilan tamomlagan 33 nafar talabalarga diplom berish marosimi bo'lib o'tdi. Marosimda Termiz Davlat Universiteti rektori Avazjon Marahimov so'zga chiqib, barcha bitiruvchilarni samimiy tabriklab, mamlakatimiz kelajagi uchun yetuk kadrlar sifatida faoliyat yuritishlarida zafarlar tiladi. Assalomu alaykum. Hurmatli hamkasblar, ustozlar, aziz talabalar emas endi, aziz bo'lajak hamkasblar. Biz shunaqa xalqmizki, Xudodan farzand so'raymiz. Xudodan farzandimizni baxtini so'raymiz, kamolini so'raymiz. Buning uchun tuni kuni uxlamaymiz. Tuni kuni ishlaymiz. Topgan tutganimizni butun vujudimizni shu farzandlarimizga bag'ishlaymiz. Mana shu mehnatingizni bugun mahsulini mana farzandlaringizni kamolida bugungi yutug'ida ko'ramiz. Universitetimizni mana 54-yinchi yilda faoliyat ko'rsatgan boshlagan bo'lsa, minglab shunday har yili yuzlab, minglab oliy ma'lumotli mutaxassislar yetkazdi. Lekin bularda har biriga ona mehr bergan ham, qanot bergan ham, mana shu universitetga kirishiga sababchi bo'lgan ham, uni topgan tutganingizni berib repetitorga berib o'qitgan ham siz. Endi 4 yil, 5 yil davomida biz qo'limizdan kelgancha otasi, onasi o'rnida otalik qilishga harakat qildik. Onalari o'rnida bo'lishga harakat qildik. Sizlardagidek farzandlaringizni qanaqa yaxshi ko'rsangiz, ishoninglar, biz ham sizlarni farzandlaringizni shunaqa yaxshi ko'ramiz. Bugun ota-onangizni siz qadriga yeting. Ota-onangizni ehtiyot qiling. Endi bugun olgan bilimlaringizni hayotga tatbiq qiladigan kun. Sizlar katta hayotga o'xshaysiz. Men mana shu yo'lda barchangizga men avvalo omad tilayman. Mana shunday sizlar baxtli insonsizlar, mana shu hayot yo'llaringizda ravon bo'lishini tilayman sizlarga. Yorug' bo'lishini tilayman. Va ota-onalaring sizlarni baxtlaringizni, kamollaringizni ko'rib, yutuqlaringizdan g'ururlanib, bo'ylari bir gaz baland bo'lib yurishini xohlayman. Mana shu tabrikni butun universitetimiz jamoasi nomidan. Mana bu yerda mana ustozlaring, hurmatli dekanlarimiz o'tib turibdi. Universitet rahbariyati, dekanlarimiz butun jamoa nomidan men avvalo sizlarni shu kunlaringizda orzu qilgan ota-onalaringizni tabriklayman, qolaversa sizlarni tabriklayman. Muborak bo'lsin. Shundan so'ng diplomlar o'z egalariga topshirildi. Yildan keyin, 3 yildan keyin shu yerda yosh olimi, yosh domlalari mana shulardan bo'ladi. Xudo xolasa. Men mana shu yerda birgalikda yutuqlarni ko'rsataman. Tadbirda bir qator talaba yoshlar, ularning ota-onalari o'z xursandchiliklarini va ustozlarga bo'lgan minnatdorchiliklarini bildirdilar. Ustozga juda ham ko'plab ta'riflar berilgan, ustozni hurmatini, qadrini ularga bo'lgan e'tiborni biz Amirtemur bobomizdan ham o'rgansak desak bo'ladi. Tirlarimiz sayt barakani poylarida o'zlariga joy qidirilgan. Juda ham ko'p bobolarimiz, ustozlarimiz juda hurmat qilganlar. Men bugun kichkina bir qisqacha hikoyasi bilan ustozlarimizga ta'rif bermoqchiman. Bir haykaltarosh katta bir toshni olib, undan bir go'zal san'at asari yaratdi. Ya'ni go'zal bir otni yaratdi. Shunda o'g'ilchasi yugurib kelib, otajon, siz bu toshni ichida ot borligini qayerdan bildingiz deb so'ragan. Bu bilan demoqchimanki, har birimiz kelganimizda o'shanday qasang tosh edik. Oddiy tosh edik. Yo'llanmagan, ishlov berilmagan, sayqal berilmagan oddiy tosh edik.
Ustozlarimiz bizga bugun sayqal berdi, bugun mana shu darajaga yetishdi. Biz men sanoatshunoslik fakultetida musiqa ta'limi yo'nalishida o'qiyman, juda ham ko'p bora sahnalarga chiqqanman, lekin bugun kechalik hech qachon hayajonlanganim yo'q. Bu juda ham o'zgacha hayajon. Bu 4 yillik ulkan biz uchun ulkan buyuk bo'lgan g'alabaning hayajoni. Nashidasi natijasi. Barchalaringizga kelgusi hayotlaringizda, ishlaringizda zafar yor bo'lsin. Hammamizga ustozlarning yo'lini bersin. Ular bizdan kechdi. Yirim yo'lida vatan ramazga xizmat qilishni nasib qilsin. Barchalarga ustozlarga rahmat. Ma'lumot uchun 2020-2021 o'quv yilida Termiz davlat universiteti bakalavr bosqichini 2234 nafar talaba tamomladi.